Xo'sh. Aka, mashina qanchaga tayyor bo'ladi? Motoring 15 million bo'ladi, ukam. Boshiga 7 million pulim bor, aka. Siz boshlab turing, qolganini keyin olib kelib beraman. Bo'ldi, boshlaymiz. Qanchada xabar olay? San bir haftada kelgin. Bo'ldi. 3. Aka, mashina tayyormi? Mashinang tayyor, ukam. Haydab tekshirib ol. Mashina lekin zo'r bo'pti, aka. Ukam, 7 million bergansan. 8 million yana berib ketishing kerak. Aka, hozir pulim yo'q. Shu keladigan joydan kelmay qoldi-da. Sizga точно erta pulingizni berib ketaman. Mashina hozir zararli menga. Hop, o'rtaga nima qo'yib ketasan unda? Aka, unda telefonimni berib ketsam bo'ladimi? Ukam, telefoningni nima qilamanmi? Pasport berib keta qoling unda. Bunaqa pasportlardan ko'p, ukam. Nechta pasport kerak sanlarga? Bu pasportni egalari iymonlarini o'rtaga qo'yib ketgan. Sanlar iymonlaringga ishonasanlarmi? Albatta, aka, ishonamiz. Aka, men o'rtog'im uchun kafilman. Biz iymonli bolalardanmiz. Bo'ldi, unda men ishondim. Iymonlaring o'rtada qoldi. Ertaga men sanlardan pulni kutaman. Na Allohdan qo'rqmay, bandasidan qo'rqib telefonni ko'tarmayaptimi? Insof bersin. Aka, men sizga aytaman, o'z telefon qoradonman-ku. Aka, assalomu alaykum. Aka, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Aka, mashina tayyormi? Mashinang tayyor, ukam. Haydab tekshirib ol. Mashina lekin zo'r bo'pti, aka. Ukam, 7 million bergansan. 8 million yana berib ketishing kerak. Aka, hozir pulim yo'q. Shu keladigan joydan kelmay qoldi-da. Sizga точно erta pulingizni berib ketaman. Mashina hozir zararli menga. Hop, o'rtaga nima qo'yib ketasan unda? Aka, unda telefonimni berib ketsam bo'ladimi? Ukam, telefoningni nima qilamanmi? Pasport berib keta qoling unda. Bunaqa pasportlardan ko'p, ukam. Nechta pasport kerak sanlarga? Bu pasportni egalari iymonlarini o'rtaga qo'yib ketgan. Sanlar iymonlaringga ishonasanlarmi? Albatta, aka, ishonamiz. Aka, men o'rtog'im uchun kafilman. Biz iymonli bolalardanmiz. Bo'ldi, unda men ishondim. Iymonlaring o'rtada qoldi. Ertaga men sanlardan pulni kutaman. Na Allohdan qo'rqmay, bandasidan qo'rqib telefonni ko'tarmayaptimi? Insof bersin. Aka, men sizga aytaman, o'z telefon qoradonman-ku. Aka, assalomu alaykum. Aka, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Demak ekan, iymon 8 millionga sotilibdi-da. Mana bu senga kerak bo'ladi.